Uyingiz loyihasini chizdirayotganingizda ranglar uyg'unligiga va ketma-ketligiga juda katta e'tibor qaratasiz. Lekin doimgidek dizayneringiz oppoq radiatordan foydalanadi. Shu paytda shoshilmang, buning bir yechimi mavjud. Kutib oling, Termatek korxonasi o'zining rangli radiatorlarini taqdim etadi. Endilikda siz RAL ranglar palitrasiga muvofiq istalgan rangingizda panel radiatorga buyurtma berishingiz mumkin. Biz uni tez fursatda tayyorlab, hatto sizga yetkazib ham beramiz. Undan tashqari, agar sizga zarur bo'ladigan bo'lsa, rangli radiatorlarimizning 3D modellarini ham berishimiz mumkin. Bemalol loyihangizda ishlatsangiz bo'ladi. Rangli radiatorlarimizga buyurtma bermoqchi bo'lsangiz yoki ular haqida batafsil ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Termatek yuragida o'ti bor radiator.